Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qoldirmasdan qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga eng so'nggi modadagi brenddagi chiroyli sumkalarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan sumkalarning barchasi sotuvda bor. Narxlarini Telegram chatimiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram chatimni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram chatimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin.